Kollagen qo'shimchalarining umuman foydasi yo'q, hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi. Bu prosta marketing degan odamlarning fikri aynan mana shu kollagendan keyin o'zgaradi. Bu Yaponiyaning mashhur Shiseido kompaniyasining kollagenlari tarkibida faqat kollagen emas, gialuron kislotasi, vitamin C ham bor. Muntazam ichish davomida terining elastikligi oshadi, yuz tiniqlashib, charchagan yuzdan xalos bo'lasiz. Sochlar, tirnoqlarning mustahkamligi uchun ham kollagen juda muhim. Ichganlarni juda ko'pi bir hafta ichida effektini sezganini aytishgan. Men buni probaga 3 ta butilkasini olib ichib ko'rdim. Ta'mi juda yoqdi. Endi muntazam ichib yurmoqchiman. Ichida odatda 10 ta dona bo'ladi. Shunaqa kichkina shisha idishga qadoqlangan, o'shaning uchun ichish juda ham qulay. Kollagenni uxlashdan oldin yoki ertalab uyg'onganda ichish tavsiya qilinadi. Qani birga ichib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Juda ham mazali, juda mazali. Ayniqsa kechqurun uxlashdan oldin shirinlik yegingiz kelib turganda bitta ichib olsangiz yetarli bo'ladi. Tarkibida hech qanaqa hayvon qo'shimchalari yoki alkogol mavjud emas, o'shaning uchun xotirjam ichsanglar bo'ladi. Yaponiyadan 100% originalni yetkazib beraman.